Assalomu alaykum, aka ukalar, parvozlar, tomosha qilaman, maza qilinglar. Hali yanvarda chiqqan пулемёт ni мартовский ukalari, aka ukalar. Mana jonivorlar, martda ham boshida chiqqan ikkita polvon, bulardan ikkita hamtana, bittasi бордовый chiqqan, bittasi qora chiqqan. Bunisi quyma tortib chiqqan, aka ukalar, o'sha пилотка ga. 1100 ga sotilgan пилотка ni hamtana ukalari bular, aka ukalar. Mana birinchisi martni go'dak cho'jasi. Voy joningdan, красавчик. Mana cho'ja, aka ukalar. Hozir kilosi ham 4 kilo 400 yo 4 kilo 300, aka ukalar. Mana jonivorlar. O'ta toza chiqib yuborgan jonivor, красавчик. Qo'ling bitta chappa qiling endi. Polvon. Hamtanasini ham tashlab beraman. Ular o'zi hammasi yerga yaqin polvon cho'jalar, aka ukalar. Mana cho'ja, mana пилотка lar, aka ukalar. Пилотка ni ham yaxshi eslab olinglar, aka ukalar. Bu quyma chiqqan akasiga. Voy joningdan. Mana to'nlari. Mana aka ukalar, mana bu ikkinchisi. Hozirgi hamtana мартовский lardi. O'sha пулемёт hamtana ukalari. Bunisi бордовый chiqqan. Qora qizil bo'lib. Bu 4,5 kilo, aka ukalar, tarozida. Mana cho'ja. Mana ikkinchisi, aka ukalar. Voy joningdan. Voy jonivor. Mana aka ukalar, hamtanalar. Tomosha qilaman, maza qilinglar, aka ukalar, jo'jalarni. Jo'jani haqiqiy мужик i shunaqa bo'ladi, aka ukalar. Toshi ham yomon og'ir jonivorni. Qo'ling, красавчик, bitta chappa qiling endi. Mana jo'ja, aka ukalar, mana bellari. Voy joningdan. Bular boquvga o'tgan o'sha, aka ukalar. Toshi ham juda og'ir. 4,5 kilo. Mana jonivor. O'sha пулемёт da hamtana ukalari bular. Bittasi бордовый, bittasi mana qora chiqqan. Ay jonivor, ay jonivor. Mana to'nlari. Mana cho'jani formasi. To'nni ham ko'ringlar, aka ukalar. Voy joningdan. Mana cho'ja. Ay jonivor. Mana aka ukalar. O'ta polvonlar jonivor. Mana chotlari ham xo'roz. Gabarit. Voy joningdan. Mana polvonligi. Mana xo'roz, aka ukalar. Mana aka ukalar, ko'rtanachi. Joning sog' bo'lsin. Hozir bugungi holati juda ko'pchilik so'radi, bugungi holati. Mana toychoq. Tomosha qilib maza qilinglar, aka ukalar. Chotlari ham kengligini ko'ringlar. Mana xo'roz, aka ukalar. O'ta garantiyali narsa. O'zi ham haqiqiy qoyada, aka ukalar, haqiqiy qoya. Mana jonivor. Ay jonivor. Shu bo'ynida to'lovlari qoldi umi bilan. Formasi, aka ukalar. O'ta garantiyali narsa, aka ukalar, toychoq. Ay jonivor. Buni qaranglar, xo'roz, aka ukalar, xo'roz erkagida bu. Ko'zlari ham o'ta toza chiqdi. Ana hozirgi cho'jalarni hamtana makoni, martda chiqqan cho'ja makoni, aka ukalar. Oyoqlari ham sap-sariq, hamma yo'q kelishganda bedanaqa. Mana shu бордовый larni hamtana makoni bo'ladi, aka ukalar. Mana makon. Tomosha qilinglar. Buni aka ukalar, buni hali silab, suvlash shart emas, mana. Bular hammasi raketa. Voy joningdan. Mana makon, aka ukalar. Haqiqiy summali makon, aka ukalar. Voy jonivor. Oldidan ham qaranglar, makonni haqiqiy san'at asari. Voy jonivor. Mana makon. Makon deyiladi bu, aka ukalar. Voy jonivor. To'nini, aka ukalar, uchinchisini ham. Voy jonivor, shunaqa ham to'n bo'ladimi, aka ukalar? Tozaligini qaranglar. Voy joningdan. Voy joningdan. Mana shunisi. Ukalar, xudo xolasa bu zo'rlar ham bizga o'tdi. Tagiga garantiyali o'sha ko'rtanashini bolalari, aka ukalar. Hali zo'rlar ketgan uy, aka ukalar. Xudo xohlasa, zo'rlar ham o'tdi. Ham haqqoniy yomonlar, o'ta yomon cho'jalar. Ukalar, bu cho'jani ham oldi, xudo xohlasa, aka ukalar, hozirgilardan bular. Buni bekorchisi ham bor, tashlab qo'yaman, aka ukalar. Mana jonivor toychoqlar. 4 kilo 400, красавчик.